Joyda e'tibor bering. Ha. Ay, yashshavara. Ey, to'xtatib olib yana bitta. Ey, mana bu o'rta shoxlari deydilar. Ay, yashshay. Ey, to'xtatib olib. Ay, yashshavar. Ey, mana shu joyda Dadira qarshi yesin. Rahmat, rahmat, ey Darvoz. Xatolik qilmaymiz. Ey, bu to'r xatolikni kechirmaydi Darvoz. Bitta xatolik qilsangiz, to'g'ri yerga kelasiz. Lekin zato osmonga uchmaysiz, yerga kelasiz. Darvozga shoshilmaymiz. Allohni esdan chiqarmaymiz. Gruzinlar aytar ekan. Gruzinlar aytar ekan, yer yuzida bizdek chaqqon lezginka o'ynaydigan odam yo'q deb. Respublika O'zbekiston, Tojikiston o'g'lonlari bir qavat turas ustida lezginka o'yinlarni ko'rsatib borsin. Xalqimizdan qarshi bo'lsin. Qani ketdik. Dadaro qarshi bo'ldi. Oho. Qochirimlaringdan to'xtang hali, ha? Lekin rahmat, lekin bu qarsaylarga to'g'risi motori ishlamaydi. Bir dadaro qarshi bo'lsin lezginka. Qani bo'lsin. Yashang. Sakrashga e'tibor bering. Atorra. Qani orqaga qarab, sakrab sakrab. Bo'lsin. Tezligiga. Ay yasha. Tez tez. Ha ha ha. Yasha. Ha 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 ha. Hop hop hop. Mana shu joyda Dadiro qarshi bo'lsin Alisher Darvoz. Qayerda o'ynaymiz? Qaysi? Rahmat, rahmat Darvoziga. Yo mana piram Hazrati Alisheri Xudomi. Yo ikki dono payg'ambarimiz Muhammad Mustafa. Mana pirim aytdilar. Mana pirim aytdilar, man.